Siz kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. O'zgidromet xabariga ko'ra, ertaga sovuq antisiklon respublikaning barcha hududlarini qamrab oladi. O'zbekistonda bulutli va sovuq ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Respublika bo'yicha yomg'ir va qor ko'rinishidagi biroz yog'ingarchilik bo'ladi. Tog'li hududlarda qor yog'adi. Harorat kunduz 0-5 daraja iliqdan oshmaydi. 21-22 yanvar kunlari sovuq front o'tishida respublika bo'yicha shamol 17-22 gacha kuchayishi mumkin. Yakshanba kuni yog'ingarchilik to'xtaydi. Faqat respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida biroz yog'ingarchilik saqlanib turadi. Kechasi sovuq kuchayadi va 0-5 daraja shimolda 5-10 daraja sovuq atrofida bo'ladi. Kunduzi havo harorati 3-8 daraja iliqni tashkil etadi. Dam olish kunlari siklon ta'sirida tuman hosil bo'ladi. Ko'ruvchanlik yomonlashadi. 21-23 yanvarda respublikaning tog'li hududlarida qor ko'chish xavfi bor. Manba: